Amerika Qo'shma Shtatlari Federal qidiruv tashkilotining asoschisi va birinchi boshlig'i bo'lgan Jon Edgar Guver Amerika Qo'shma Shtatlarining hozirgi ko'rinishiga eng ko'p hissa qo'shgan inson sanalar ekan. U o'z faoliyati davomida federal qidiruv tashkilotiga asos solish bilan birgalikda mazkur mamlakatdagi eng og'ir jinoyatlarni nafaqat oshkor etish, balki to'xtatishga ham muvaffaq bo'lgan. Endi fakt: Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti shaxsan qo'rqgan mafiya otasi Al Kaponeni qamoqqa olib, 440 ta eng yaxshi federal agentni keyingi faoliyat uchun tayinlashga va tarbiyalashga erishgan va u alfavit yordamida jinoiy hujjatlarni saqlashni ham dunyoda birinchi bo'lib yo'lga qo'ygan. Shu singari tarixda bo'lib o'tgan eng ajoyib va qiziqarli ma'lumotlarni turfa olam hozirgi videoroligi orqali sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Qadimgi mayaliklarning kalendari 13 avgust eramizdan avvalgi 3114 yildan boshlanadi va 2012 yilning 21 dekabrida o'z nihoyasiga yetadi. Shu sababli zamonamizning olimlari shu kunni hayot to'xtagan kun, ya'ni oxir zamon bo'ladi deya xitob qilishgan. Aslida esa maya xalqi kalendarni ko'rsatilgan yildan keyin sanay olmagan va hisobda adashgan. Mana fakt. Balkim bu ma'lumot siz uchun kulguli tuyular, ammo bu fakt. 18 asrda butun Yevropa mamlakatlarida mo'ri tozalovchilarga bir yilda faqat 3 marta yuvinishga ruxsat etilgan. U ham bo'lsa bahorda, kuzda va yangi yilga bir kun qolganda. Shungacha mazkur soha vakillari umuman yuvingan emas. Ronaldo va Messi haqidagi komediyalar deb nomlangan ajoyib videoroliklarni siz tarmoqdagi qiziqarli TV kanalida tomosha qilishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzili har safargiday yuqorida. 1800 yilgacha Yaponiyada samuraylarga o'z qulini, ya'ni sotib olgan qulini, qo'l oyog'ini chopib, qo'lsiz, oyoqsiz yashashga majbur etishga ruxsat etilgan. Bu qadar vahshiylikni ko'rgan yevropalik sayyohatchilar Yaponiyani eng qonxo'r mamlakat deb bilishgan ekan. Yaponiya to bugungi kungacha jinsiy zo'rlash va jinsiy aloqaning eng vahshiyligi bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turadi. Portugallar qora qalampir nimaligini Vasco da Gama orqali bilishgan. Tarixdan ma'lumki, Vasco da Gama portugaliyalik bo'lgan va u Hindistonga yevropaliklar uchun birinchi suv yo'lini ochgan. Fakt shundan iboratki, Vasco da Gama Hindistondan nafaqat Portugaliyaga, balki butun Yevropaga birinchi qora qalampirni olib borgan. Shundan keyin ushbu oziq-ovqat mahsuloti yevropaliklar uchun kundalik mahsulot sifatida ishlatila boshlangan. 1721 yilda Yevropada keng tarqalgan va millionlab insonlarni yostig'ini quritgan vabo paytida odamlar suv o'rniga pivo ichgan. Ularning fikricha pivo qaynatilgan suvdan ham bezarar bo'lgan. Eng qizig'i shuki, bu usul yevropaliklarga vaboni yengib o'tishida yordam bergan. Eslab qoling, 1721 yilning bahoridan kuzining oxirigacha yevropaliklarning aksariyat qismi suv o'rniga pivo ichgan. Osiyolik qadimgi hukmdorlarning ichida kitobni eng sevadigani bu 10 asrda Eron shohi bo'lgan Abul Qosim Ismoil bo'lgan ekan. Endi fakt: Abul Qosim Ismoil qaysidir mamlakatga sayohat qilsa, uning izidan, ya'ni o'zi bilan uning kutubxonasi ham borgan. E'tibor qiling, Abul Qosimning kutubxonasi 117 ming tom kitobdan iborat bo'lib, ushbu kutubxona 400 ta tuyada shohning orqasidan ergashib borgan ekan. 79 yilning 24 avgustida otilgan Vezuviy vulqonining oqibatida tarixda shu kungacha vulqon oqibatida sodir bo'lgan eng katta va ulkan halokat yuz bergan. Endi yana fakt: mazkur vulqon oqibatida butun Pompey shahrining aholisi vulqonning tagida qolib ketgan. Shahar aholisining soni esa hozirgi kungacha aniqlanmagan. Pompeyga qo'shilib, Gerculanum va Stabi shahri ham to'laligicha vulqon ostida qolib ketgan ekan. Bu esa haqiqatdan yangilik. Turfa olamni kuzatishda davom eting, like bosishni unutmang. Eng yaxshi yangiliklar oldinda.